bo'ling. Dizayn jamoasining o'sha birinchi konsertlaridan beri muxlislik qilgan tomoshabinlar agar ichlaringizda bo'lsa, juda yaxshi bilasizlar, o'sha yillari Ovchining Landovur shogirdi degan sahna ko'rinishi qo'yilgan. Ko'rganlar bormi? Bor. O'sha yillar juda zo'r ketgan. Mana oradan 10 yil o'tib, bugun ikkinchi seriyasini olyapmiz. Talab va istaklarga binoan Ovchining Landovur shogirdi 2. Shogird, Labbay ustoz. qani ot. Oldin sen yot. Qofiya qalay ustoz? Tomi ketgan davay ot. Ustoz otga davay demay yomon qiladi lekin. Qo'y, sher kelyapti bekin. Shu sherni ko'zingni qisib poyla. Voy, ko'zimni qismasam poylamaymanmi? Sen qiskin ko'rasan. Ustoz, Ha? mana shu junglida kobra ilon bor-a? Bor. O'sha ilon yomon chaqadimi? Yomon chaqadi. Voy, o'sha kobra bor-u? Ha. Yong'oq ham chaqadimi? Yetoman ilonga farqi yo'q. Luboy narsa chaqadi. Yomon chaqma chaqar ilon ekan-a. Tomi ketgan. Urdi o'sha. Ko'rdim o'rding o'shaligini. O'vani urdini o'sha domovani arqonni ol. O'sha bilan urdini o'sha yoki ot. O'sha arqonmi yo o'sha o'rdakmi yo ikkalovi otmi? Ushiysanmi, ushamaysanmi? Nima, ushamasam, ushamasmanmi? Ushamak hech narsani to'rvadan to'rra ol. To'rvadan to'rra olsam, vaqt qoladi. Topdimmi? 5 oling. To'r bilan olasan. Hop. Qara. Tumsoq tuxum qo'yibdi. Bor tuxumini ol. Tumsoqni tuxumini qattiq olsam nima bo'ladi, ustoz? Tumsoq uyg'onib ketadi, keyin yeb qo'yadi. Yo'q-e. Tumsoqni uyg'otib o'rsam, men yeb qo'ymaymanmi? O sani ovga olib chiqib, men yeb qo'yganman. Tuyaqush kelyapti, ot kelyapti. Otni ketidan ot kelyaptimi? Tuyaqush kelyapti, ot. Tuyani otaymi, qushni otaymi? Bittasini ayting. Hech narsani otma. Yo'lbars kelyapti, sal pastroq gapir. Ustoz, mana shu yo'lbarsning yo'llari tekis-ku. Nima bizning mahallada asfal yo'llari tekis emas? Endi o'tda o'zini yo'lbarslari bor-da, shuning uchun tekis emas. Mana shu yo'lbars sut emizuvchilarga kiradimi? Hozir oldimizga kelsa, ikkalamiz kiradigan joyga kiramiz. Sal pastroq gapir. Ustoz, men sizga anchadan beri ichimda bekitib yurgan sirimni aytaymi? Et. Mozzarella. Nima? Shunaqa sir bekitib olganman. Mog'olib ketdi o'sha. Odamga o'xshab gapir, nima mana jinnig'inni gaplarni gapirasan, o'ga chiqib olib, ha? Ustoz, men jinni emasman. Meni aqli hushim ham joyida. Bor yo'g'i, otamning o'rnida otalik qilib menga to'g'ri yo'l ko'rsatganingiz uchun. Meni yaxshi ko'rgan ustozim bo'lganingiz uchun mana shunaqa ovlada siz bilan mazza qilib gaplashkim keladi. Shuning uchun o'zimni jinnilikka solaman, ustoz. Lekin boydan beri bitta gapni aytolmayman de sizga. Bo'pti, aytver. Boya kelganimizda qarmoqni otgin dedingiz suvga. O'shanda qarmoqqa qo'shib mashinani kaltini ham otib yuboraman. Endi qanaqa ketamiz? Mani otib tasha shogird, iltimos. Hozir ot menga qarang, otaymi yo tashlaymi? Yo'qali. Endi navbatdagi sahna ko'rinish yana bir shlagerani nima deydi, ana nostalgiya deydi-ya. O'sha ikkitaligi Shinavanda akalar avtosalonda bitta qarsak boshladi. Nima deyapsan? Nima? Xitoy baribir zo'r. Nima deyapsan? Nemis baribir nomer ading bo'lgan eski. Qanaqa eskidan nima deyapsan? Xitoy baribir o'tib ketdi. Bu kimdan so'raymizmi? Mana bu hostesdan so'ra bana. Bo'ldi. O'zingizga so'raydigan ekan lekin. Excuse-moi. Assalomu alaykum. O'zida takoy sportchik ketib qoladi, takoy malinga kichkinagina. Shunga mana siz ayol kishisiz tushunasiz barman. Aytayman, shu yerda ishlayotgansiz. U Xitoy zo'r deyapti. O'zingiz ayting, Xitoy zo'rmi, Mersmi? Indamayapti. Gapirasizmi, robot emasmi? Bilmayman. Yana bir marta assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bilos Motorsga xush kelibsiz. Bizda siz xohlagan avtomashinalar bor. Sizlar mashina olmoqchimi deylar? Yo, sochimizni oldirmoqchi edik. Biz go'zallik saloniga keldik. Конечно, mashina olgan. Avtosaloni? Yaxshi. Qanaqa mashina olmoqchisizlar? Neobычно, o'zizga o'xshagan bir odam, bir uyaltirmaydigan. Tushunmadim. Ot kuchi ko'p bo'lsin demoqchi. Xavotir olmanglar. Bilos Motorsda hamma mashinalarni ot kuchiga garantiya bor. Bo'ldi. Xo'p, qanaqa mashina tanlamoqchisizlar? Rangi qanaqa bo'lsin? Rangi qanaqa bo'lsin? Rangi oppoq. To'q oq. Bo'lgan qop oqmi? Qip oq. Chirog'ichi farasi qora yonsin.
Ne qora yana chiroq. Ya, streshnikni sho'pirni ko'ziga soya tushiraman-da. Lekin menga boshqa rang yoqadi. Qaysi rang? Misol qop qora bo'lsa-da, Aha. ichi qiyp qizil bo'lsa. Yonib turadi, yonib. Zo'r yonadi, lekin bizni kechirasiz, kalish olgani kelgansiz yo'q bu yoqqa. Mashina olgani kelganmiz. Mana mashina aytolman, kalish demagan, xafa bo'ladimi? Tuhlida-yu. Biz ham mashinalarni kalish deyapti deb. Kechirasizlar. Gapinglarni bo'lib qo'ydim. Kelinglar, mashina birgalikda tanlaymiz. Qanaqa funksiyalari bo'lsin? Funksiyalar o'zicha, ani bizga mana shu mashina sizlarda yo'q edi. Yo'q, bemalol Belols Motorsda har xil mashina bor. BYD, Mercedes, BMW, Bentley, Maybach, xohlagan avtomashinangiz olib keling. Spesialniy biz uchun qilinsin mashina. Xo'p, unda funksiyalarini birgalikda hozir aniqlashtirsak. Airbaglari bo'lsinmi? Bo'lsin, ikkita bo'lsin. Yo'q, siz tushunmadingiz. Airbag ikkita bo'ladi, bitta rulda, bitta torpedkada. Yo'q, shu rulda ikkita bo'lsin. Ne rulda ikkita bo'ladi? Yana vup chiqqanda orasida qolib ketasan. Sanki o'sha himoya yostiqchasi bo'lsa bo'ldi, mashina orasida uxladi. Gay kelguncha mizg'ib olasan. Yo'q, ikkita bo'ladi. Bo'ldi, tushundim sizlarni. Orqaga kamera qo'yaylikmi? Yo'q. Kerak emas. O'zi bitta shu orqa qoldi, kamera qo'yilmagan. Hamma yoq kamera kerak emas, to'g'ri. Qarang, seni bundoq qilamiz, qarab turing. Короче, shu bizga neobычный mashina bo'lsin. Hamma funksiyalari shu bu o'rtog'im aytgandek, rulda ikkita airbag, avtomat korobka, elektrorul, mafon, pafan, tomi hamchi, короче, anaqa bo'lsin, dom kino. Panorama. Panorama. Sizni tushundim. Hozir katalogda tanlab, sizlarga yoqadigan variant olib chiqaman. Olib chiqing katalogga. Katta olgan, katta olgan. Lekin boru shu mashinada ikkalamiz mashina qilamiz. Bizga qo'ying. Mashina qilib yurib maza qilamiz-da. Здравствуйте. Вам что-то принести? Yo'ldan klient chiqdi-yu. Mani ko'zimcha ko'r bo'lgan ekan. Qachon ko'rmagan ekan? Sen bilan boydan bir Xitoy, nemis talashib o'tiribmiz-ku. Tozasi rossiyskiy deb bor. Boya nemetskiydi-yu. Yo, mana sen bilan qanaqa royishamiz? Rossiyskiy. Nega? Chunki u rossiyskiy. Chunki shu tozasi. Tozasi. Qanaqa shkolat yeysan? Rossiyskiy. Nega? Chunki u rossiyskiy. Shu tozasi-da. Toza rossiyskiy. Qara, toza rossiyskiy. Qara, qizni chiroyliligi. Mabodo shu qiz oldinga kelib, shundoq qarab, mana shu liboyini minib ko'rsangiz bo'ladi desa. Mashina ham minib ko'ramiding? Nima qilasan? Bezafar bileni meni. Bez dokument. Hozir o'zim sekin ugovorit qilaman. Qil. Chochim yaxshi turibdimi? Chotki. Bo'ldi. Добрый вечер. Вы что-то хотите? Очень хотим. To'xta, surishtiram. Девушка, вы русская, да? Мама русская, дедам узбек. О, гибрид, что ли? Может, вам принести чай или кофе? O, choy ichsam ko'rfim. Kofe, voy. Qanaqa bo'lsin? Serst bo'lsin. Ozgina chizuv bo'lib tegib ketsa ham ayz kofe. Bitta qizarsa bo'l. Hozir. Короче, моему другу сыр, молоко, кофе. Вот это, как это? 3 в одном, да. И вам тоже? Не, мне 3 в одном не нравится. Мне 1 на 1 нравится. Вода и кофе. Черный. Чопа черный кофе. Хорошо, сейчас принесу. Девушка, может, я вам там помогу? Да. А вы можете? Ой, можете, Дида. Ikki marta могу. Ты чё? Qarang, кофе, капучино qo'yma. Я. Девушка, вот это вот ваша юбка жопа желтый, да, вот это?
Sizga mos hozir katalogdan bir ikkita avtomashinalar tanladim. Yaxshi. Funksiyalarini ham hozir sizga ko'rsataman. Mana qarang. Aha. Siz xohlagandek mana faralar, airbag ikkita dedingiz. Mashinani airbagini dedim. O'zim ham aytdim-ku, rul qani. Rul bu yoqda ekan-ku. Ha, bo'l. Mashina haydaganmisiz o'zi? Nima deyapsiz? Yaxshi. Unda qarang, mana rangi qizil. Assalomu alaykum. Salon. Assalomu alaykum. Hozir Assalomu bir alaykum. minut. Mana qarang, rangi qizil. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi yursizmi? Uydinglar yaxshimi? O'rtog'im yaxshimi? Shu yaxshimi bilgani keldim. Qani sherigingiz? Mana sherigim. Qale, Men Nodir akamni so'rayapman. u Nodir akasini so'rayapti. Ular chiqib ketdilar Natasha bilan. Nima uladyapti bu qiz? Endi bula deyillar, xafamingiz bula deyillar endi. Mana shunaqa ola bula bo'lib yurasizlar endi. Xafamingiz, har xil oila Men bor. Nodir akam qanilar deb so'rayapman. Qani so'rayapti. Natasha bilan hozir test drive qilgani chiqib ketishdi. Sekin emas, test drive. Qaytali test hozir. Xotirami? Nima u test drivingiz? Minib ko'radi. Ko'jani ushlab ko'rish kerak, u tozami yo'qmi? Minib ko'rib, palasani bossa, testni bilasiz o'zingiz. Yo'q-e. Ha? Hozir men ko'rsataman deb ularni testini. Xafaolmang, qo'ying, ahamiyat bermang. Kechirasiz. Siz ham xotiningiz shunaqa shallaqami? Ya, men qo'yib yuborganman. Ajrashganmisiz? Yo'q, qo'yib yuborganman. Kimman, qayerga? Uyga borib qo'yib yuborganman, yuribsiz. degan yo'q. Privatnommish. Uyda 3 ta privatnomingiz o'tiribdi. Unga kim qaraydi? Boshladi. Xotin, men bu yerga o'zim kelmadim. Men sen uchun keldim. Chunki sen usti qora ichi qizil dedimmi? Ha, mana hozir tanlashdi ham, mana airbaglari, faralari. Qora ichi qizil. Men sizni kalish olib keling deb chiqarib borganman. Ana, men aytdimmi? Aytdim yo'q. Kalish? Ya, xotin, qara, menga qara. Sen mana uyda bola chaqaga qaraysan, uy joyga qaraysan, osh-ovqatga qaraysan, lekin hech o'zingga qaramaysan, xotin. Shuning uchun men xafa bo'lmasin, shu xotinim ham xursand bo'lsin deb mana kalt to'shagan, usti qora ichi qizil. Voy. Voh! Tabriklayman. Menga oldingizmi? Qoyil lekin. Qoyil. Men otasi. Bilaman, o'pib tashaging kelyapti, xotin. Bu yerda emas. Men hammaga maqtanaman buni. Yaxshi kunlaringizga haydang. Maqtan tasha. Qoyil sizga juda ham yaxshi turmush o'rtog'i ekansiz. Bilol Motorsga endigina kirib kelib, avtomashina xarid qilib xotiningizga sovg'a. Bunaqa xotin bitta menda bor. Tilla xotin uchunmi? Tilla. Ko'rdingizmi mana hozir uyi kaltini bersam, ketdi qursa. Shunasini Uy kaltimi bu? uy kalti. O'shangacha hozir men janjal chiqishdan oldin bozordan ikkita kalish olib boraman-da. O'zing nima qilib turgin? Menga qara yana bezdaki men minib qo'yman yana. Qara, xotin. Ahamiyat bermang. Qaytda chalinmaydi. Hechqisi yo'q. O'z sizga qanaqa mashina yoqadi? Mers. Dumaloq 3-1. Ko'rganman. Qattan bildingiz? Ipodromda ko'rganman. Ipodrom. Tankada turibdi, oppog'i, cho'tkiz. Bo'ldi. Meni ham Qo'ying. Mers bor, ko'rasizmi? Yo'q, hozir test drive qilamiz, birinchi. Mayli, tez. Yuring. Drive.